Bayram ham chiqarib beraverasang. Beraman erkin, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Kilosi 100 mingdan bo'ladi. Kilosi 100 mingdan. Bolyotgani kilosi 100 ming so'mdan bo'ladi. Ha. Tanasi 10 ming so'm, shu yig'ing shuni. He. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Xohlasanglar to'rtinchisini ham qo'shib o'ynab ko'rsataman. Like, подписка oyam opa. Yana 100 kilo kartoshkani bir kali qo'shib qo'yadi aksiya. 100 kilo kartoshkami? Ova. Bo'lmay. 50-60 kilosi ham bir kali qo'shib beraman. Dum ko'p-ku. Dum ko'p-ku bu. Ko'p emas, foizi. Hatto 10 kilo deng. 10 kilo desak. Ayt beranda 10 kilo bir kali bo'lsa bo'ladi. Manirovka 25. Ertang bayram aynan tovuq go'shtdan manirovka deb shoshlik yeyman desanglar kelaverasizlar. 25 ming so'mdan, ay? Yo'lni eng zo'r yeri. Assalomu alaykum. Nechadan berdik pomidorlarni? Kilo 35 ming so'm. Yashik 32, ang? Bodringmi? Yashik 18, kilo 20 ming. Berdingiz. Assalomu alaykum. Nechadan berdik? 8 ming so'm. 8 ming so'mdan berdik. Yashak zo'r. 7800. Arzonchilik. 21 ming so'm, ang bir tanasi. Bu 21 ming. 20 ming. 20 ming. Bu paxta yog'i. Sizlerle bilan Bobur kassopni yoniga keldik. Har safar neda tushiramiz. Masalan, mol bozorga borgan vaqtda mol olganlarni ko'p kanallarda chiqqan. Masalan, Turkiya Uz kanalida, xudo xohlasa bugungi videomizda shundan bir yan chetdan boshlab dehqon bozoriga o'tamiz. Bugun 29 mart, haftaning 6 kuni. Hammaga yaxshi kayfiyat. Bugungi videomizni boshlaymiz do'stlar. Assalomu alaykum. Bayram aytjanmi? Armon. Birgalikda bo'lsin. Sen bugün çıkarolmading. Ay, bilet kelmasa bileti yo'q. Go'shtni xohlagan turingizda topiladi do'stlar. Inshaalloh bunda kelaverasiz, xudo xohlasa. 100 nechadi bu? 133 madi? 133 madi do'kon nomeri? 133 edi. Bobur kassobda. Bobur kassobda bizlar kelsangiz 4 kunda bozordagi Bobur kassob neda desa aytadilar sizlarga. Lekin go'shtchilardan so'ramanglar, boshqa birovdan so'rasangiz ham. Armon. Omon sevishsizmi? Bu Ijon negami? Bayram onami? Yo'q, bu nega? Заказ. Ne заказ mi? Bayram ham chiqarib beraverasang. Beraman erkin, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Kilosi 100 mingdan bo'ladi. Kilosi 100 mingdan. Bolyotgani kilosi 100 ming so'mdan bo'ladi. Ana. Noni, piyozi hamma narsa tuz qo'shilganda kilosi 100 ming so'mdan bo'ladi. Birinchi bo'lib o'zim заказ etaman endi. Xudo xohlasa, Bo'ldi. tayyor bo'ladi. Xudo xohlasa 30 kilo aksiya 30 kilodan ko'p sotamiz, ko'p Bo'ldi. Так, bu yoni Xudo xohlasa bag'irlan ham aksiya ertaga 95 ming so'mdan qo'yib beramiz bag'irlan. Ertang 95 ming so'm. 95 ming so'mdan. Go'shtlarimiz o'zi 110 ming so'm. Go'shtlar 110 dan. Yog'larimiz 50 ming so'mdan. Yog'lar 50 mingdan aynan. Berakman xohlasa charvamay. He. Kelaveradilar. Bu yoqda Qovurg'alarimiz yana oz qolyapti. Qovurg'alar. 90 ming so'mdan berdik. Bularni 80 ming so'mdan berdik. 80 ming so'mdan. Parchani 60 ming so'mdan berdik. 60 ming so'mdan ana. Yilikan bu ichida. Yo, yilikli zo'r. Ha. Ina Kelaverasiz. parcha yana 90 ming so'm. 90 ming so'm. 1 kilo 1 kilo so'm go'sht bo'ladi. Ajoyib. Kelaverasiz. Biletlarimiz tamom bo'ldi. Qirmizi bo'lsa ertaga. Dilam tamom bo'pti-ku. Dilam tamom bo'pti-ku. Bir dil bo'ladi, odamlar заказ bo'ladi sotiladi. Ana. Kelaverasiz. Telefon nomeri aytib bering, esingizcha. 94 bilan 904 18 18. Bo'ldi. Telefon kelaverasiz. Rahmat, savdolaringizda bir ekan. Yana assalomu alaykum. Tuxumlar mingdan, ey? Qatoridan 1000 so'mdan yana. Ajoyib tuxumlar. Inkubator axı bular? Fabrичный. Fabrичный. Так, bular Bir danalar 500 so'm. bir dana 500 so'm har doim kerak. Свежий свежий keladi. Bu yon tarafi 1200lik. Bular bu 1200 so'mdan. Tortchalar заказной. Kelishib beraveramiz. Ha. Ajoyib. Zo'r. Rahmat, savdongizda baraka. Aziz yurtdoshlar, так. Endi navbat deganda Xudo xohlasa курица lar boyib beradi. Assalomu alaykum. Do'mboqlar nechadan? Do'mboqlar 23 ming so'mdan. 23 ming so'mdan yana ajoyib do'mboqlar. Manirovka nang? 25. Ertang bayram aynan tovuq go'shtdan manirovkachi shoshlik yeyman desangizdan kelaverasiz. 25 ming so'mdan, ay? Ava. 25. Bag'ri 12. 12 ming so'm. Qanoti ne? Qanoti 26. 26 ming so'mdan. Свежий. Shokolad qanot. Bu nima bu? Bu dashligi bu. Dashligi. Moylisi. Hı. 12 ming kilosi. 12 ming so'mdan kilosi. Kelaverasiz. Bu yana ne? Bular grubinki 30 ming so'm. Grubinki 30 ming so'mdan. So'm yeri. So'm yeri. Kelaverasiz. Rahmat, savdolar baraka. Yandanmi, yandan. Yandan bormi? Vandan nima bu? Bular shunday rossiya. Ha? Manirovka nechadan sizlar? Somon. 24 sotdik. 24 dan beramiz, ha, kilosi. Do'mboqi ne? Do'mboq ham shu 24. 24 ming so'm. Ne yo'qmi, mesni yo'qmi? Tovuq. Mesni tovuq yo'q. Rahmat, savdolar baraka. Bolam tushirib, mayaklar. Mesni yo'qmi? Yo'q, tushirdik mayak. Tak. Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Yog'lanadan bo'ldi zolotay jar. Necha? Arzonchilik. Bular 21 ming so'm. 21 ming so'm, ang bir danasi. Shedram 21 ming. Bu 21 ming. 20 ming. Bu 20 ming. 20. Bu paxta yog'i, ang 20. Paxta yog'i 20. Pishmishki yog'lar 21 dan. Tak, bular necha dedingiz? Ham 20, ham Bu 20 ming. 20, 20. Kelaverasiz. Salom to'rtga. Bu qanchadan? Blok ham shu baqa, yana ham farqi yo'q. Bo'ldi. Rahmat, savdoda baraka. Bodring pomidorni eng zo'r yeri. Assalomu alaykum. Nechadan berdik pomidorlarni? Pomidor kilo 35. Kilo 35 ming so'm. Yashik 32 ang. Bodring ne? Hozir 20 ming kilo, yashika 18 ming. Yashik 18, kilo 20 ming. 12 bu. Salom to'rtga. Bergi tur neng, bergi tur. Chiroyli yerdan tushirdik. Bu Bular 30 dan assalomu alaykum. 30 dan beramiz, ang. Yashika 27 ming. 27 ming so'm. Maydaroq ekan bergan nisbatan. Ko'rmi? Banan necha bo'ldi bugun? 25. 25 ming so'mdan. 23 ham beramiz. 23 ham beramiz bayramda. Xudo xohlasa. Aksiya. Ana, hamma aksiya. Olmalar neden? Olma 9 ga biz 8 etib beramiz. Ular 9 dan sotilib turibdi, 8 dan beramiz. Semirankilar ne? Semiranki 3 ming so'm. 3 ming so'mdan. Ha, kattalarni ne? 12 ga 10 etib beramiz. 12 dan beramiz, 10 dan beramiz. 12 deb turibdi. Tak, mandarin 20 ming so'm. ha, 20 ming so'm. Apelsin Apelsin ham 20. 20 ming so'm. Ajoyib. Tak, golden bu doğru. Ava. Nechadan? 8 ming so'm. 8 ming so'mdan. Ha, Kelaverasiz. 20 ming so'm. Üzüm yo'qmi, üzüm? Üzüm yo'q. Üzüm yo'q. Tak, yana nima bor? Bo'ldimi? Boshqa shu olmalar bor. Kelaveradi. Rahmat, savdolar bor ekan. Tak. Ha, bugun kartoshka bozorida odam ko'p. Hamma kartoshka ekishman, xudo xohlasa issiq chiqib boshladi endi bu yoqdan. Kartoshkalar ekilaveradi. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Bu 9,5, xalta 9,5. 9 bu. Bu Xalta 9 beramiz. Kiloga. Bular 9 ming kilo. Xalta 8,5 mi? Bu 8 ming. Bu necha? Bu 9 ming yerda. Ha, yerda. 9. 9 ming so'm. Bu 8 ming so'm. Endi. Kommentariyada kim ko'p so'zlar yozib turibdilar? Kommentariyada ko'p yozib turibdilar. Jo'rab tushirib bizdan jo'ra Yaxshi. keldi. Ko'p yozib Tursunboy, turibdilar. bu yoqqa ber. Ene, toza bola. Ha. Yetib qoladi. Ishlaymi? Короче, ama borgan vaqti arzon aytib, keyin biza borsak qimmat aytadi deydi. Realniy savdo yana. Savdoni yalnız unutmang do'stlar. He. Nechadan berdingiz? Assalomu alaykum. Nechadan berdingiz? 8 ming so'm. 8 ming so'mdan berdik yani. 8 ming, 7800 berib Realniy savdoni usti do'stlar. Ko'p kommentariyada negativ yozib turibdilar, borganda qimmat aytadi. Ha, do'stlar, u negativlar bormanglar, sababi borini borincha chiqaramiz. Yo'q bo'lsa yo'qini chiqaramiz. Necha so'm? 3200. 3200 so'mdan. Реальный baho. Реальный baho. Bugungachami, ertangachami shu baho? Shu baho, javob. Mana, kelaverasiz. Sohibam turpak kelibdi yana. Avvalgi deymi? Assalomu alaykum. Shu bilan 100 aytilishi bilan 3,5. 3,5 tushdimi kilosi? Kilosi 3,5dan 4 tanadi. 3,5dan beramiz yani. Aytib beramiz. 10 000 so'm bular. Ha, assalomu alaykum. Nechadan berdi? Yashil. Ha. Necha ming? 2,5 kilosi. 4 000 so'mdan. 2,5 kilosi 10 000 so'mdan. 2,5 kilosi. Geshirni ajoyib bu. Zo'r Kelaverasiz. toza keldi. Ha. Hammani aytlar bilan tabriklaymiz. Hı, gel. Ertang. Ertang xudo xohlasa. Erta xudo xohlasa yana bu pullar hamma tog'larish nasib etsin. Karamni tozasi geldi, yangilik. Qani ko'rsatib beraylik. Yashil so'm ekan. Yashil 4 000. Qani? Emin deydi, emin. Ha. Karam. Ha. Tozasi bu. Ajoyib bu. Bu tayazasi, org'isi ne? Bu ko'nasi bu. Bu ko'nasi. So'lliqi bu. Bu necha so'm bu? Buni kilosi 10 000 so'm. Kilosi 10 000 so'm. Yomon hisob tashlayveradilar. Karamni 3 tanasi 10 000 so'm. Shu gurung shuna. He. Kelaverasiz. Kelaverasizlar. Xohlasanglar to'rtinchisini ham qo'shib o'ynatib ko'rsataman. Like, подписка ayamasan. Ana, подписка bosib kelsanglar to'rttisidan bosib ko'rsataman keyingi safar dedi. Ova. O'ynatib ko'rsataman. Ha. Piyozlar 3,5. Kelaverasiz. Rahmat, savdolarga baraka. Assalomu alaykum. Burat kim edi? Ertanglar 100 kilo kartoshkani bir kali qo'shib ketmaydi aksiya. 100 kilo kartoshkami? Ova. Bo'lmay. 50-60 kilosi ham bir kali qo'shib beraman. Dum ko'p-ku. Dum ko'p-ku bu. Ko'p emas, bor izi. Hatto 10 kilo deng. 10 kilo desak. Aytib beramda 10 kilo bir kali bo'lsa bo'ladi. Aksiya ko'p mana kali. Mut bersangiz ham arziydi shu kali. Katma urib o'tarini o'tamadim men. Mutqaralar o'taman ben. Ha. Kartoshka nechadan beri shunday kilo? Necha so'm? Arzonlandi bilaman. 9000 so'm. 9000 so'm. Pokiston falan 7000 so'm berib kalta. Bo'ldi. Kelaverasiz. Pokiston 7000 dan yine. Piyoz 4000, xalta 3,5. Xalta 3,5. Oq piyoz mana xalta 4200. 4200 oq piyozi. Kartoshka 9000. Kelaverasiz. O'lchab ber menga. Kelishmanglar. Реальный savdo bo'lib turibdi, kelaverasiz do'stlar. Yolg'on gap yo'q. Masalan, men bir kommentariy yozibdi o'tgan videoda. Sen borgan vaqtda arzon aytadi, biza borgan vaqt qimmat aytadi. Bildiklar yo'q, реальный bahoni aytibman. 9000 ga o'lchatibman. He, Kilogramga 9000. Bu yoqdan savdo etib turibdilar. Yani. Tarazini ko'rasanglar. Boshda kelib ko'ringlar, keyin yozinglar. Sababi nohaq tuhmat bo'lmaydi. Yo'q, yaxshi, yaxshi deydi. Yomon narsa nohaq tuhmat. Tarazini bahaytmaydi. He. Tarazini ko'rsatib tengda. Bo'ldi, yaqinlashtirdi yine. Kiloyla 95 so'm berib. 10 kilo. Bo'pti, savdolar baraka. Aziz yurtdoshlar, yine Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Qizil kartoshkangiz necha so'm yo'q? Bu fiyatlar 10 000 so'm beradi. Ekmek ham bo'ladi, yemak ham bo'ladi. Etmak ham, yemak ham bo'lar 10 mingdan. Belgidan ne qoralar? Qaralarmi? Qaralarda yine zo'rlari bor 8000 so'm. Qaltag'am, kilog'am. Xohlasa 8 ham turibdi baskovni 8 bilan. Bu yoqda. 8 mingdan beraman deb. Iraqlari bor 10 000 so'm bo'lar. Bular 10 000 qimmatroq so'm, kelgan iloji yo'q. Havo endi o'z pulimdan bo'lsa. Turib necha turib? Tulpari 4000 so'm ber turibmiz. 4000 so'mdan aynan. Tulparini ham ko'rib olaversizlar. Yine. İşleri zo'ri hammasi. Yine. Gumguk. Yine. Farg'ona 6 tane turib bular yine. Geshirni ayting. Yeşillermi? 4000 so'mdan beramiz. 4000 so'mdan beramiz. Farq yo'q, xalta kilo. Kerçen 10 000 so'mligi bor, 8 000 so'mligi bor, 7 000 so'mligi bor. Yeşiller xolodilnikina. Ko'rib olaversinlar. Suyida bo'lib ketaveradi. Pokistoncha Pokistoncha beramiz. Pokistonmi? Pokistonda 7000 so'mdan, 7000 so'mdan. 6,5 ming so'mdan xaltaga. Ko'proq yana 6,5 etib beramiz. Tuxumning Tuxumlar, mislilari bu 6000 so'm beramiz, rossiyskilari bu 11 000 so'mdan beramiz. 11 ming. Piyozni Piyoz xalta 3,5 ming so'm. Ko'proq yana kelishtirib beramiz. Kilo 4000 so'm. Yine piyozdan ko'raversizlar. Yana ikkita malamiz yo'q. Yaldiroq, olma deymiz yine. Telefon nomerini ayting endi. 88 505 50 90. Bo'ldi, telefon to'rasi. Ha, yurtdoshlar. Bugungi videomiz oxirina keldik o'xshaydi. Bugungi videomiz shu yerda yakunlaymiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha videolarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, bir-bir layklarni bosishni unutmanglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.